Hammaga salom, do'stlar. Bugungi videoda Buldurov Poppin case qilamiz. Lekin obunachilar aytgan case ochamiz. Qani bo'lmasam ketdik. Mana bolalar, Buldurov saytiga kirib oldi. Endi obunachilar aytgan keysni ochamiz. Xo'p. Birinchi mana promokod olingan keysni bitta ochamiz. Mana shu yerda bo'lishi kerak edi, qani? Mana. Bu promokodlarni man Telegram kanalimga tashlab boraman. Telegram kanal ссылка si YouTube kanal biosida yoki kommentariyada ссылка sini yozib qoldiraman. Qaysi tusharkin? Voy, o'tgandam 51 lik tushardi, mayli. Xo'p, chiqamiz bu keysdan. Endi obunachilar aytgan keyslarni ochamiz. Birinchi keysimiz bu oltin buqa edi, adashmasam. Oltin buqadan bittali oching degan edi. O'rta xavf bilan. Qani, minus berarmikin yoki yaxshi berarmikin? Orqa fon to'g'rilaymiz. Yo'q. Orqa fon to'g'rilash kerak, taktika qilish kerak. Bo'lmaydi. Давай bitta ochib olamiz. Ketdi. Mashinadan tushib qolsa zo'r bo'ladi. Voy, nechalik ekan bu? 341 bo'ldi. 341 bo'ldi. Voy, 56lik. Bu keys minus berdi, bu keys umuman yaxshi emas ekan. Xo'p, endi qaysi keys edi? Teparoqda edi u, lekin nomi esimdan chiqdi. Mana shu yerda bo'lishi kerak, mana. 39lik keys. Buni yuqori xavf bilan bitta oching dedi. Mana, ketdik. Orqa fon ketdi. Xo'p. Not tushib qolsa zo'r bo'lardi baribir. Voy, o'tmaganda ham yaxshi. 12lik umuman yaxshi emas. Мусор keys ekan. Chiqamiz bu keysdan. Endi qaysi keysni ochsak bo'ladi? Pastroqqa tushib ko'rish kerak. Siz ham layk bosib, obuna bo'lib, kommentariyaga qaysi keysni qaysi hafta ochishimizni yozib qoldiring. Xo'p, qaysi keys yaxshi beradi ya? Pastroqqa tushib ko'raylikchi. Bular вообще qimmat keyslar. Xo'p. Nima bor? Ketdi, sapyor o'ynaylik. 1.96 qo'y. Давай, yaxshi. Voy. Sapyorda ham minus berdi. Endi bitta keys ochib ko'rish kerak edi. Вообще minus beryapti. Brawl Pass ham hali oshmadi. Xo'p. PUBGga o'tib qolibdi-yu. Mayli. Ham o'tkaza qolaylik standupga. Xo'p. 19lik keyslardan ochaymikin? Mana shundan ochaylik. Shermi bu, quyonmi bu? Ketdi. Not tushib qolsa zo'r bo'lardi. P90 yaxshi bo'l. 140lik bo'lsa zo'r bo'lardi. Bu ham 26lik. Bunda ham minus. Давай yana bitta. Bu safar plyus bersin. Yana minus. Bu ham мусор bo'ladi. Aytdim, 12. Вообще мусор beryapti-yu. Keyslar nima ochamiz, endi nima qilamiz? Xo'p. Pastroqda birlik, ikkilik keyslar bor edi, o'shalar qani? Pastda edi-yu. Hozir o'sha keysni topib olay. Bulardan pastda edi. Ha, mana o'tib ketdim. Ikkilikdan ochay qolay. 6 5ta ketdi. Давай. Mana ultimate tushsa ham yaxshi-da. 31. Voy, 3. Dabdala, давай 3 tali. Без taktika. O, yaxshi. 17 yaxshi. Nima ochamiz endi bunga? Upgrade qila qolamiz, давай. Давай, 17. Buyumlarga necha qo'yamiz? 87, давай. Mana shu setda tushmaydi yo bo'lmaydi bular. 90 bo'lib ketdi-yu bular. Давай, birinchidagini qo'yamiz. 18% tushish shansi, man qaramay turaman, давай. Tusharmikan? Tushibdi, yaxshi. Yaxshi. Hop, endi sotib buni. Hop. Давай, yana bitta. Endi 3 qo'yamizmi? Endi 3 qo'yib qilib ko'raylik. 3 qo'yib 10 o'nlimi? Давай birinchisini. Manimcha bu safar bermaydi u. Bermadi, chunki bundan oldin beribdi. Endi qaysi keys bor? Yaxshi keyslar kerak edi. Hamma keys minus berib yotibdi, umuman yaxshi emas. Temkadan ochamizmi? Temkadan ochaylik, давай. Temka 300 dahshat bo'lardi. Orqa fon to'g'rilaymiz. To'g'rila, to'g'rila. Давай. Mana bu zo'r. Bo'lmas, bos. UMP 300 ham normal edi. И o'tma. Va, o'tmasa UMPni 400 ligi CTS tushardi. 468. Voy, bekor o'tib ketdi davori. Yovvoyi bodringdan qaysi haftacha? O'rtacha qori orqa fon to'g'rilaymiz. Noch, давай. Бабочка yoki nech tushsa bo'ldi. Nechilik? Shunda 63 bo'lsin. To'g'ri-ku. Yana minus. Yana bitta. Mayli, ochmay qo'ya qolamiz. Yana minus beradi chunki. Nima ochamiz? Kommentariyaga yozib qoldiring. Obuna va like esdan chiqmasin. Osh yo'q, bo'lmaydi. Bu keyslar menimcha yaxshi bermaydi, ham balansimiz ham. Mana shundan ikkitali ochamiz. Qani qanaqa keys o'zi bu? O'rta xavf. Orqa fon to'g'rilaymiz. Yuqori xavf, o'rta xavf, давай. Nashl bo'lak linkada bersa ham pastdagidan bermasa. Hop. Voy, yana minus. Omadsizda yana bitta. Endi shunda tushsa zo'r bo'lardi. Yana o'sha. Yana minus. 50 lik bo'lsa mayli. 6 lik. Umuman yaxshi bermayapti-ku. Buldropga nima bo'ldi? Hop. Короче, upgrade'iga hamma balans qo'yamiz. Давай 8 u 8. Ne qo'yilmayapti? Bug bo'lib qoldi. Hop, bunda narvon o'ynaymiz. Qani yana bitta. Bug bo'lib qoldi. Narvon yaxshi menimcha. Ketdi, давай narvonga 8 u 8 qo'yamiz. Boshlash. Давай boshlandi. Birinchisi yaxshi. Ikkinchisi internet qotib qoldi. Yaxshi. Uchinchisida chiqdimi yo'qmi? Bo'la qol. Yaxshi mana. Voy. Bo'lmadi. Xo'p, bugungi video tugadi. Obunachilar aytgan keys вообще omadsiz ekan. Hamma obuna va like bosib qo'ysin.